aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sanga yaxtar muborakchan. Xayr tush muborakchan. Xayrdagi. Sanga bu Saudiyaki xoshi. Mana xoshi bu Saudiya. Brazil goli media to'g'ri topareki, Brazil jana jarayonalishki. Is tuva tushib Saudiyaki. Saudiyakom yuning kul tirasha. Yuning kul tirasha. Qaldan ayvorat tlanda zida. Qaldan ayvorat yorana ayvorat kulda zada to. Kul zada se. Assalamu alaykum. Assalam. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Subscribe.